Diqqat! Ushbu videomaterial faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. La'nat, bu yana nimasi bo'ldi? Borib tekshirib kelaylikchi nima ekan? Ay, jin ursin, bunisi yana kim bo'ldi? Shu yetmay turibdi. Xabarlardan gapiramiz. Minecraftda turli hududlarda o'zga sayyoraliklar ko'rina boshladi. Uydan chiqishni Jin tavsiya ursin. qilmaymiz. O'zga sayyoraliklar ko'ringan oxirgi kadrlar. Politsiyani aytishi bo'yicha o'zga sayyoraliklar Minecraftga hujum boshlagan. Ay, ay, yordam beringlar, voyda! Yo'q, tavba, hozir uni o'ldirishadi. Yo'q, yo'q, iltimos, yo'q, yo'q. Bu uyushtirilgan fake video. Mana pizza ham keldi. Ay, jin ursin, bu ifloslar kim bo'ldi? O'g'lim, tezroq bo'l, men magazinga chiqib kelishim kerak. Men kelganimcha sen onangni himoya qilib tur. O'zga sayyoraliklar Yerga hujumini boshladi. Biz Yerni himoya qilishimiz kerak. Tayyorlanamiz. Nishonga ol va tosh. Bizga qo'shimcha kuchlar kerak, millat. Oy, bizga qo'shimcha kuchlar kerak. Seni tushundim. Ey, shoshmachi, bu biz tomonga kelayotgan shallaqa kim bo'ldi? Hayda! Ay, qurbaqajon, biz bironta qishloq aholisini ko'rmadik ham, topolmadik ham. Ay, jin ursin, biz ularni bir oydan beri qidiramiz. Sizlarni birontasi ko'rib qolmadimi? Yo'q, hech kim ko'rgani yo'q. El la'nati, biz bu yerda o'lamiz. Biz bu yerda ochlikdan o'lamiz. Tushunyapsanmi? Meni hisob kitobim bo'yicha yashab qolishimiz bu nolga teng. Balkim 0.45 dir. Onangni emgurni bolasi, bir daqiqa ovozingni o'chirib tur. Men afsusdaman, men juda ham afsusdaman. Sizlarni bilmadim, lekin meni ochlik qiynayapti. Ha, meni ham. Men bir narsani tushunmayapman. Nega biz o'tirib o'zimizni o'lishimizni kutishimiz kerak? Bizga nima maslahat berasan, qurbaqajon? Bizga o'zga sayyoraliklar hujum qildi. Hoy, qayerga ketyapsan? Esingdami, cho'lda katta oziq-ovqat ombori bor edi. Men o'sha yerga ketyapman. Bilaman, ombor bu yerdan ancha uzoqda, lekin bu yerda o'tiraversak ochlikdan o'lamiz yoki ular topib bizni o'ldiradi. Xo'sh, men bilan ketasizlarmi? Mayli, sen bilan ketamiz. Meni hisob kitobim bo'yicha men hozir shimimni ho'llab qo'yaman. Men qochish kerak deganimda hammangiz qochasizlar. Qani tezroq chiqinglar, oyoqni qo'lga olib qochamiz. Tezroq orqaga qaramaymiz. Allanatlar, ular bizni ko'rib qolishdi. Voydo, oyjon! Hammang yer bilan bitta qilaman, voydo! Voy, qaysi teshikka tushib ketdim? Voy, bu iflosga nega o'z ta'sir qilmayapti? Menga yordam kerak. Tupurdim hammasiga. Qani chekinamiz. Ey xudoyim, bu yana nimasi bo'ldi? Ey shoshma, biz nimanidir unutmadikmi? Ey jin ursin, yo'q, yo'q! Ay, voydo! Qutaringlar! Qutaringlar! Qani qimirlama, molni tapisidan bo'lgan yashil iflos. Yo xudoyim, mana u oldimizga turibdi. Lekin biz taslim bo'lmasligimiz kerak. Ya bu yana nimasi bo'ldi? Voyda, bas, qolinglar! Ya to'xtachi? Salom bolalar, kutmaganmidinglar? Men mana bu yashil tappini qo'lga oldim. U bizni o'z xohishi bilan ishlab chiqarish omborxonasiga olib keldi. Biz hozir u bilan gaplashib olamiz. Mayli, ko'raylikchi. Bolalar, menda bir dona shokolad bor ekan. Menga qara tasqara, agar bizni biz bilmaydigan joyga olib borayotgan bo'lsang, mana shu o'qni teshigingga tiqaman. Bu sassiq tappi nimalar deb aljirayapti? Biz bu tasqarani tilini tushunmayapmiz. Qanday qilib gaplashamiz? Hozir men uni otib o'ldiraman. Odamga o'xshab gapir, onangni emgur. Ey, endi nima qilamiz? Ey, menda bir reja bor. Mana buni ich, tasqara. Salom, yerliklar. Iye, padaringga la'nat, sen dahosan. Meni hisob kitobim doim to'g'ri chiqqan. Xo'sh, tasqara, sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Siz tasqaralarga yer nafik kerakmi? Buni aytsam ishtoningizni ho'llab Qani qo'yasizlar. tezroq ayt, bo'lmasa betingni bo'qqa bulayman. Yaxshi, yaxshi. Bizning podshohimiz sizning yeringizni egallab olmoqchi va yerdagi har bir aholini o'g'irlab ketmoqchi. Shundan keyin biz yerdagi aholini hammasini Marsga ko'chiramiz. Tushunarlimi? Yer aholisi hammasi hibsga olinib, mening podshohimga qul bo'ladi. Nima? Bizlar Marsga uchamizmi? Ey, yashil tappi, nimalar deyapsan? Xo'sh, do'stlar, biz aytilgan manzilga keldik, sekingina qo'namiz. Iye, zaxiraga olib qo'yilgan oziq-ovqatlar qayerga ketdi? Hammasi bo'm-bo'sh. Mening hisob kitobim bo'yicha bu yerda nimadir nito. Qani hamma qurol-yarog'laringizni pastga tushiringlar va meni orqamdan yuringlar agar yashashni xohlasalaringiz. Ya la'nati, biz buni bilishimiz kerak edi. Sizlarni 5 sekund vaqtlaringiz bor, bo'lmasa biz hammamiz o't ochamiz. Hoy, nimalar qilyapsan? Men o'zim xizmat xodimiman aholim orasida. Hoy, ovozingni o'chir, biz o'lishni xohlamaymiz. Biz seni o'ldiramiz. 3 2 1. Ey, jin ursin, bu nimasi? Iye, bu nimasi bo'ldi? Yo'q, yo'q. Ey, men o'lishni xohlamayman. Men o'lishni xohlamayman. Qo'yaveringlar, qo'yaveringlar meni.